Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Lacetti ish qo'zlagi, mana Lacetti 1.8 motorda, ya'ni 2019 yilda ishlab chiqarilgan. 19 yil ham qolmasdan 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Срочно, срочно sotiladi. Dehqonda turibdi. Narxi ham unaqa qimmat emas. Orqalari tonirovka bo'lgan. Qara, minilgan mashina, saka diskalar qo'yilgan. Endi kraskalari bor, aytib yetdi. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa, hammasiga dori bo'ladigan, ichish, chekishni tashlashga yordam beradigan, Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan, butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. Kraskasi bor, bir ko'rsatib, tekshirtirib olaverasizlar. Bemalol. Ishonarli mashina, o'zlari minib yurgan. Mana eshiklar ochganingizda, taglarida chiroqlari poli bo'lgan, mana bunaqa barlar qo'yilgan, qo'shimcha magnitofonlar ko'ryapsizlar, 2018, 19, 20larda magnitofoni. Arabaklar bor, qo'shimcha tepalariga poli qilingan radar bor, video registrator bor mana. Orqa chexollari ham bo'lgan, ya'ni qimmat-qimmat chexollarda qilingan. Oldini bitta ochamiz, sizlarga ko'rsataman hozir, mana orqalari tonirovka, kenggina. Pul ham unaqa qimmat emas. Haqiqiy dehqon bo'lib Rossiyada yurib ishlayotgan turgan akalarimiz bo'lsa, mana mana shunaqa Lacetti olib minsa ham bo'lar mana. Mana temir balon 100 talik. Qancha yuryapti unda? 200 dan o'tadi-a? Endi hozir buni to'ldirilmayapti ham shekilli-ku. Qishloq ichida. Rossiyadan kelganda meni yuriladi-a faqat bu. Mana ishqiboz akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqamiz. Nech ming yurdi bu? 500. 500 ming yurib qo'ydi uja. Pashti 500 mingga boribdi mana yurgani. Shunga bo'lganmi mashina? Shunga bo'lgan. Mana motor. Motor qilinganmi? Motor yangi bosib chiqildi. Ha, yangi motor qo'yildi noldan. Metan ustunovka bo'lgan. Pultlari bor. Suyaklari bütün mashinamizdi. Endi kraskasi bor. Tekshirtirib olasizlar bemalol. Narxi 7000. 7000? Kami bor, 7000 ga ozgina tushib beradi. Kimga qiziq bo'lsa, kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. O'zimizning mahallada, ya'ni dehqonda turibdi, hech qanaqa olib sotar, boshqa narsa bo'lgan yo'q. Olaman deb bir harakat qilib, Rossiyada yurganlar bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Qaysi nomer? 99. 99lik 874. 874. 0397. 0397 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Menimcha, g'idetda bir 6.5, 6.7 atrofida berasa, shunaqa atrofida sotiladi mana. Diskalari ham saka diska mana. Yangi shekilda diskasi. Balonlarni ham balon almashtiraman deb emas, bitta sezonga bemalol yaraydi. Moy rasxoti yo'q, motori yangi qilingan. Qarovi zo'r. Sotish kerak xullas. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqamiz. Mana shu yerlarda kraska bo'lganda endi xullas pakalovka qilingan mana shu yerda. Endi yolg'on gapirib sotmaymiz. Bor narsani ko'rsatamiz mana.